Тесттер, катышкан тесттер кылып атабыз. Тест иштеген, иштебегенин проверка кылып атабыз. Мондай стент аппарат менен. Ассалому алейкум. Бизге деген Honda Civic үлгүсүндөгү автоунаа келген. Бул жүрүп баратканда жулкуп, машина тартпай калып аткан. Катушканы тестер менен текшердик. Азыр форсунканы жууп атабыз. Дроссельный заслонка ичи карайып, кирлеп кеткен, жууп атабыз. Полный текшерип, тазалап, полный диагноз кылып, андан кийин результатын көрсөтөбүз. Кимде кызмат керек болгон болсо, электрик боюнча личкага жазып кайрылсаңыздар болот. Honda Civic'тин форсункасы. Форсунка тазалаган стенд менен тазаланат. Төрт форсунка. Итоговый результат: Civic болду. Бүт бензин насос, форсунка жуулду, дроссельный заслонка, свеча жаңы коюлду. Катушкалар текшерилди. Машина кызмат ээсине тапшырабыз.